Like Rizza bola hozir Rizza bilan bir gapirib yengib o'tirganmiz. Yemin o'tirga Rizza danat deganlar yana. Point for the red team. Riza, Riza yemin o'tirchi, Riza yechishdi. Riza yemin o'tirchi. Reloading. Enemy down. Oz yemin o'tirchi yetib qo'ygan. Tout de suite, frère. Cover me. Allô. Serpent, serpent, la bonne amie. Pio, c'est pas minime. Ben, des serpents, je pourrais en mettre. Like bos. Ta o'yinering bemal. Like bos bo'lgan like bosib qo'yinglar bolalar. Yemin o'tirchi bilan o'ynaymiz ishte yemin o'tir. Atak. Ayın bir türlü kapçı yine Donation. Millet. Bolla problemi bilan tushdingiz Telegram kanalimda beradi. Chatda zakrib tiqib qo'yganman. Sizgasi bor. Telegramni to'lasizlar.
Keyin 10 shot top 50 dollar yutib olaman deganlar Telegram kanalimda bir random patchilarni tanlab beradi avtomatikki va 10 shot topga patchilarni keyin random yutib 10 shot topga patchilarni 50 dollar pul beriladi. Birinchi yil yutgan odamga lekin anaqa Telegramga Telegram tashib qo'ydim chatimga silkasini. Birinchi yil yutgan odam bir gumamni Toshkentgalar. Qatnashmoqchi bo'lganlar Telegram kanalimga yutib qo'yasizlar. Silpa mastı yine selam yutarken bana. Zaybal Silpa. Harush, emir o'tirga. Emir o'tirga yaxshi o'ynarkanlar. Riza 1406 ga mendan atqillar, 1406 ga o'yin orqa qaytasidan ko'rasiz. Hatto emir o'tirga yaxshi o'ynarkanlar. Hallo, hallo. Salom, salom. Klassik yürümeyen miyip 2 yıl büyüken bolla.